Mana, xudo xohlasa, Samarqand Jomboy darvozasi. Samarqand Jomboyli okalar. Darvozani, xudo xohlasa, ancha qovushib qoldi. Ramka 8 ga 4. Полный 2 bir variant bo'lyapti, xudo xohlasa. Bu tepa qismi bu. Listlarimiz amal без uloq kelyapti, xudo xohlasa. Без uloq tushadigan joyga без uloq qilamiz, bilasizlar. 2,5 metrdan u yog'iga uloq tushadi. Sababi list eng kattasi 2,5 metr bo'ladi. Haqiqiy российский магнитофонский list ishlayapti. Qozoq, qozoq, Xitoy list ishlamayapti, xudo xohlasa. Полный российский original materialda ishlayapti shunda. Samarqand Jomboy ona bola o'lchaganmiz. 0909 da okeyni telefonlari, xudo xohlasa. 0909 da okeyni darvozalari Amerikada aka o'zlari, darvozani egalari, u aka ukalari, jiyanlarim ukalari, xudo xohlasa, zakaz berganlar. U yerga biz 2 yil darvoza qo'yganmiz, shuni orqasidan kelgan. Sifatli, yaxshi, chiroyli holatda qilib ishlarni bajarib beramiz bu okani ham. O'zimiz klientlar bu aka. Klientlar 2 yil, 2,5 yildan beri почти mahalladan zakazlarni olib berib yurgan akalar. Listlarni ham eng zo'rlarini ishlatyapmiz, xudo xohlasa. Abdulhay darvozalar xizmatinglarda nima xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, charchamani. Sifatli, yaxshi darvoza ishlab chiqarishda davom etamiz. Kuzatishda davom etasizlar. Ishimiz yo'qsa, bitta bitta layk bosib qo'yasizlar. Samarqandliklar bo'lsa, shu darvozani sifatini bitta ko'rib olasizlar. Zakazlaringlar bo'lsa, beraverasizlar. Обязательно форс bo'ladi bu. Polni hamma yo'q форс buni bitta bermas, hamma yo'q форс bo'lgan. Chiroyli holatda qilib ishlarni bajarib beramiz. Sog' bo'linglar.